xonamiz moddiy texnik baza tomonidan hozirgi kunda dunyoning yetti klinikalaridan qolishmaydi. Men o'zim ham Moskvada 18 yil tajriba orttirib keldim. Bu apparat angiograf deyiladi. General Electric kompaniyasining eng oxirgi modifikatsiyasi va sengida bitta yagona apparat hisoblanadi. Bu hafta shifoxonamizda 84 yoshli bemorga yuqori texnologik amaliyot o'tkazdik. Bu amaliyot nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda ham birinchisi desam adashmayman. Chunki bir vaqtni o'zida bemorimizga tomir orqali yurak klapani va yurak qon tomiri yetishmovchiligida yurak tomiri bekilgan holatda stentlash amaliyoti muvaffaqiyatli o'tkazildi. Farg'onamizga ham mana shunaqa katta bir klinika ochilibdi, Toshkentdan qolishmaydi. Aynı vaqtda shifoxonamizda xorijdan chaqirilgan 3 ta yetuk mutaxassislar ish faoliyat olib bormoqda. В течение 22 лет работал в Российской Федерации в институте имени Бакулева. Mana yonimda hozir hamkasim turibdi, Moskvada shu birga ishlaganmiz, 30 yillik tajribaga ega. В настоящий момент времени в городе Фергана, Узбекистана, производится практически весь спектр кардиохирургических вмешательств, которые производятся в настоящее время во всем мире. Стенд утказ жаровина. Вас стенд очередь на химана томарда асл холата. Дадам, не, хориждан келия мутахас докторлар, операция кылышта холатлары жуда ало дарежеде. Рахмат. Bizaga 56 yoshlik bemor ayol kishi murojaat qilganlar. Harakat payti xansirash, sanchiqlar bo'lishi bilan shifoxonamizga kelgandilar. Zo'r apparatlar boragan, tekshirishib, dardimizni tovushib, chiroyli qilib davolashdi. Rahmat otasiga, hammasiga. Klinikadagi imkoniyatlar Moskvanikadan qolishmaydi. Farg'ona kardiologiya markazidagi so'nggi yangiliklar O'zbekiston tibbiyotidagi bir necha oldinga bosilgan qadam deya baholanmoqda. Bu yerdagi sharoitni, bu yerdagi e'tiborni ko'rib, o'zim bilan birga yana bir vatandoshimizni, hamkasbimni 22 yildan ortiq ishlagan vatandoshimizni olib keldim. Mana yaqin kunlarda yana bir hamkasbimizni olib keldik. 30 yilga yaqin shu Moskvaning yetuk klinikasida tajriba orttirgan bir mutaxassisni birga olib keldik. Hozirgi kunda shifoxonamizda O'rta Osiyoda desam ham bo'ladi. Kerak bo'lsa qilinmaydigan jarrohlik amaliyotlarini hozir biz klinikamizda o'tkazyapmiz. Keling endi klinikamizni, shifoxonamizni ish faoliyati bilan sizlarni tanishtirsam. Hozirgi kunda shifoxonamizda barcha turdagi yurak qon tomir kasalliklarida uchraydigan yosh bolalarda, yosh kattalardagi kasalliklarga yuqori texnologik jarrohlik amaliyot ko'rsatish barcha sharoitlar mavjud. Ekranda ko'rishimiz mumkin, hozir bu yerda shu angiograf apparati orqali tashxis qo'ydik. Bemor ancha yillardan beri shu yurak ishemik kasalligi bilan og'riydi. Hozirgi kunda u asorati bilan bizga shifoxonaga tushdi. Bu yerda mana chap qorinchanda qo'shimcha anevrizma deydi. Shu narsa hosil bo'lgan. Buni devori yupqa bo'ladi. Bu yerda tromb bor. Bemorda insult bo'lishi mumkin. Kutilmagan hollarda yoki bo'lmasa o'sha yurak infarkt kasalligi bo'lib bemor nogiron bo'lib qolishi mumkin agar o'z vaqtida davolanmasa. Hozir bunday operatsiyalar respublikamizda sanoqli joylarda qilinadi. Boshqa chet ellarni olsak ham u yerda ham shu eng yetuk klinikalarda o'tkaziladi bunday amaliyotlar. Bu yerda ekranda ko'rishimiz mumkin. Yurakni ochganda mana tromb birinchi ochilgandagi ko'rinishi trombni bu tromb uchib o'sha insult kasalligiga yoki bo'lmasam yurakda yana boshqa asoratli kasalliklarga olib kelishi mumkin. Bu ochilgandagi holatda bu уже yurakdagi anevrizma trombdan tozalangandan keyin maxsus shu zaplata bilan yurakdagi defekt bekitilgan. Bu murakkab operatsiyalardan hisoblanadi. Hozirgi kunda shu amaliyotlar shu Farg'ona viloyatida ham tashkillandi. Я Жугинис Давлин Башарибаевич, в течение 22 лет работал в Российской Федерации в институте имени Бакулева, являясь кардиохирургом с прошлого года
октября мы выполняем операции на сердце в Фергане. В течение этого времени мы уже выполнили около 300 операций, очень тяжелых и разнообразных операций на сердце. Операции включали на детях, взрослые. У взрослых пациентов выполняются операции аортокоронарного шунтирования, замена клапанов, операция на восходящей аорте, сочетанная операция, операция осложненной формы ишемической болезни сердца в виде аневризмы левого желудочка. В настоящее время созданы в Фергане все условия для выполнения этих операций. В настоящее время в течение ежедневно выполняется около 3-4 операций на открытом сердце в условиях искусственного кровообращения. Hozirgi kunda shifoxonamiz moddiy texnik baza jihatidan dunyoning yetuk klinikalaridan qolishmaydi. Mana hozir ko'rib turganingizdek, bu sun'iy qon aylanish apparati eng oxirgi rusumdagi apparat hisoblanadi. Narkoz apparatlari, boshqa apparatlarimiz ham hozirgi kunda eng oxirgi rusumdagi eng zamonaviy apparatlar hisoblanadi. Mana yonimda hozir hamkasbim turibdi, Moskvada shu birga ishlaganmiz, 30 yillik tajribaga ega. Qolgan apparatlar to'g'risida hozir gapirib berishadi. В настоящий момент времени в городе Фергана, Узбекистана, производится практически весь спектр кардиохирургических вмешательств, которые производятся в настоящее время во всем мире. Мы сейчас находимся в операционной, вы можете видеть аппаратуру, с помощью которой выполняются принципиально все оперативные пособия на открытом сердце, которые включают в себе патологию, поврежденную пороком сердца, приобретенную пороком сердца, ишемическая болезнь сердца и так далее, и так далее. Спектр выполняемых вмешательств принципиально полностью возможно выполним в данное время вот, в клинике, в которой мы сейчас находимся. Bemorimiz mana 63 yosh, 13-chi kuni jarrohlik amaliyoti o'tkazdik. Bemorimiz kelganda ahvoli juda og'ir bo'lgan. Dorilar yordamida ham yurakdagi og'riqni qo'zg'ishning imkoni bo'lmadi. Shuning uchun tezkor holatda operatsiyaga oldik. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Mening yoshim 63dan, men Kuvarayevdanman. Menda shunaqa yurakda qattiq og'riq bo'lib kelgan sababli menga tezda operatsiyaga olishib yaxshi yordam berishdi. Og'riqlardan qutuldim, Xudoga shukur. Farg'onamizda mana shunday yaxshi klinikalar ochilibdi, mana yaxshi operatsiyalar qildi. Toshkentga borish shart emas ekan, mana shu yerda hamma imkoniyat, sharoitlar yetarli. Mana kirasi og'ir ahvolda kelganidek, mana yengil bo'lib yoshargandek o'zimizni zo'r his qilyapmiz, yaxshi qarashyapti doktorlar hammasi. Farg'onada mana shunaqa yaxshi zo'r sharoitlar yaratilibdi. Qanaqa zo'r apparatlar bor ekan, tekshirishib, dardimizni tovushib, chiroyli qilib davolashdi. Rahmat otasiga hammasiga. Hozirgi kunda viloyatimiz hokimiyati tomonidan biz uchun barcha sharoitlar yaratib berildi, uy-joy bilan ta'minlashdi. Bundan tashqari yana biz oladigan oylik maoshlarimizga ham juda katta e'tibor qilishdi. Hozirgi kunda shifoxonamizda eng murakkab operatsiyalar, mana kuni kecha ham ikkita operatsiya o'tkazdik. Bunday amaliyotlar Toshkentda sanoqli klinikalarda o'tkaziladi. Bizda shu muvaffaqiyatli bu amaliyotlar o'tkazildi. Bemorlarimiz holati yaxshi. Ko'rib turganingizdek, bizda hozirgina mana yuqori texnologik operatsiya muvaffaqiyatli tamomlandi. Bizga 56 yoshlik bemor ayol kishi murojaat qilganlar, yurakda 6 oy davomida og'riqlar kuchli, harakat payti xansirash, sanchiqlar bo'lishi bilan shifoxonamizga kelgandilar. Biz ularni koronarografiya qilib tekshiruv qilganimizda bir tomirlari yopiq ekanligi aniqlandi. Va o'sha tomirni ochib, stent qo'yish harakat operatsiyasi bajarildi. Muvaffaqiyatli chiqdi. Natijasini ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda yopiq qon tomiri bu yurak chap qorinchasining old devorini oziq qon bilan ta'minlanuvchi katta tomir hisoblanadi. Biz bu tomirni balon bilan angioplastika qildik va undan keyin stent o'tkazish jarayoni. Stent qo'yildi, ochildi. Va stent ochilgandan keyin mana tomirni asl holati. Ko'rib turganingizdek, boshida mana bu tomir bu yerdan yopilgan edi, hozir esa ochiq. Ko'rib turganingizdek, stent qo'yish amaliyoti bajarilgandan so'ng qon tomirda qon aylanishi o'z yo'liga qaytdi. O'tgan hafta shifoxonamizda 84 yoshli bemorga yuqori texnologik amaliyot o'tkazdik. Bu amaliyot nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda ham birinchisi desam adashmayman, chunki bir vaqtning o'zida bemorimizga tomir orqali yurak klapani va yurak qon tomiri yetishmovchiligida yurak tomiri bekilgan holatda stentlash amaliyoti muvaffaqiyatli o'tkazildi.
keyingi bemorimiz tekshiruv natijasida shuni aniqladik. Bu yerda ichki uyqu arteriyasida deyarli yopiq bo'lgan. Buni hisobiga bemorda yurakdagi ishemik kasallikdan tashqari yana bosh miyaga ham qon yetishmovchiligi belgilari bo'lgan. Hozir bu bemorda ham bitta vaqtni o'zida ham uyqu arteriyasini, uyqu tomirini ham yurakdagi tomirlarda bitta vaqtni o'zida jarrohlik amaliyoti o'tkazildi muvaffaqiyatli. Avvalambor hech kim yurak kasalligiga chalinmasin, lekin agar yurak kasalligiga chalingan bemorlar bo'lsa, bizni Farg'ona kardiologiya markazida barcha zamonaviy shart-sharoitlar bor bunday bemorlarni davolash uchun.